Salom kanal a'zolari, endi siz bilan FILMORA dasturida audio mahsulot bilan ishlab ko'ramiz. Audiolar bilan qanaqa ishlanadi? Shularni bugun batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'sh, avvalo audio bilan ishlash uchun o'tgan videomizda yig'ib chiqqan turli janrga oid mavzularga oid videolarga mos audioni internetdan qarab topib chiqdim. Ya'ni ovozli effektlarini birinchi galda shularni import qilib olamiz. Ushbu audiolarni Telegram kanalga tashlab qo'yaman. Sizlar ham olib bemalol foydalanishingiz mumkin. Xo'p, audioga keladigan bo'lsak, mana bizani FILMORA dasturimizni tepa qismida audio degan bo'limi bor. Bu yerda o'zini mana turli janrga oid har xil audio mahsulotlari bor. Mana media, tenda, rock, folk, elektronik, sound effect. Shunga o'xshash sound effekti xuddi audio transitionlarga o'xshab turli o'zini ovozli effektlari bor. Mishkan chap tarafini bitta bosib, qulay bossa eshitib ko'ramiz. Shunga o'xshash o'zini audio effektlari mavjud. O'zingizlarga agar kerakli birortasi bo'lsa olib ishlatishlar mumkin. Общий bitta 80 ta audio mahsulot bor ekan. Shularning orasidan men bitta o'zini audiosini tanladim va shuni o'zimizning videoga mishkan chap tarafini olib kelib joylashtiramiz. Ya'ni bitta fon hosil qilib olamiz. Shu o'zda mana klaviaturadan sichqonchalar yordamida videolardan videoga sakrab yurish mumkin. Buni oldingi videoda ko'rsatganman, ya'ni klaviaturada strelkani tepa va past qismida. Past qismiga keldik va klaviaturadan Ctrl B ni bossak, audio mahsulotimizni kesib tashladi. Keraksiz joyini delete qilib, udalit qilib tashlaymiz. Ctrl plus yordamida yaqinlashtirib olamiz. Va oldingi videoda aytgandek, mana bu kichkina oq nuqta paydo bo'lyapti. Oq nuqtadan olib chap tarafga sursa, yana aynan shu nuqtadan boshlab bizning audio mahsulotimiz ovoz pasayishni boshlaydi. Eshitib ko'ramiz. Endi shift Z ni bosdik, umumiy ko'rinishiga keldi. Mana eshitib ko'ramiz, hozir qanaqa chiqayotganini. Hop, audio bilan ishlash uchun o'sha audioning ustiga mishkani olib kelib 2 marta chap tarafini bossak, bizani audio bo'limi ochiladi. Bu yerda fade in va fade outlari bor o'zini. Misol uchun fade in oshirsak nima bo'lishini hozir ko'ramiz. Ya'ni audiomizni boshlanish nuqtasi sekin boshlanish joyi mana. Pastga e'tibor qarasangiz, timelineda chiziq surilib ketyapti borgan sari. Fade in ozgina qilib qo'yamiz. Mana fade out qismini boya o'zimiz qo'limizda mana bu yerdan surgan joyimiz tugashi. Pitch esa ovozni yo'g'on yoki ingichka qilish. Mana eshitamiz. Yoki aksenchini minusga tushirsak, yo'g'onlashib ketadi. Yoki equalizer yordamida turli rejimlar bor. Misol uchun klassik. Low bass. Yoki klassik low bass. Yoki birorta texno. Qolaversa, shu yer o'zida audio gainimizni ham pasaytirsak bo'ladi. Xo'p, hozir denoise haqida sal tushuntiraman. Sabab mediaga o'tamiz. Mediadan sekunsa degan o'zimga yozib olingan ovozim bor. Shu bilan mana uni pastki qismga joylashtiramiz mana shu yerga. Mana endi eshitib ko'ramiz. FILMORA
zo'ru. Buni ustiga 2 marta bosamiz. Hop, remove background noise qilsak. Ya'ni bu remove background noise sizlar ovoz yozganingizda yozilgan ovozinglarni qanaqadir orqa fonda shumlar bo'lsa, shumlarni olib tashlaydi. Bundan tashqari FILMORAda ovoz qanaqa yoziladi degan savolga javob berib ketaman. Xo'sh, mana bitta mikrofon belgisi turibdi, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, shuni ustiga bitta bosamiz va bizga device, ya'ni ovozingni nimada yozmoqchisan deb so'raydi. Biz bosamiz va o'zimizni mikrofonni tanlaymiz. Balki sizlarning mikrofoninglar Razerdir yoki boshqa BM800 shunga o'xshash mikrofondir. Shu o'zingizga kerakli mikrofonni bu yerdan tanlaysizlar. Misol uchun menda HyperX Quadcast shuni tanladim. Audioni shu yerga saqla va ushbu mikrofonchani ustiga bossanglar 3 2 1 deb sanar, keyin ovoz yozishni boshlaydi mana. Ovozimiz yozyapti hozir. Agar stopga bossak, mana ovoz yozish jarayoni to'xtaydi. Okey. Bittadan audioni ovozini o'chirib turamiz. Ovozimiz yozyapti hozir. Agar stopga bossak, audiomizni o'chirib turamiz. Xo'sh. FILMORA ZO'RU. FILMORA ZO'RU. Zo'ru. Mana endi boyagi pitch yordamida qanaqa effekt hosil bo'lishini ovozda yana ham yaxshiroq bilinadi. Audiojizni oshiramiz. FILMORA ZO'RU. FILMORA ZO'RU. FILMORA ZO'RU. FILMORA ZO'RU. FILMORA ZO'RU. FILMORA ZO'RU. Okey, ana endi boyaga transitionimizga yana qaytamiz va bu yerdan basic bo'limiga o'tib, basicdan fade yordamida videoni boshiga berib olamiz, ya'ni ekran sekin qorong'idan yorug'lashib kelishi mana. FILMORA ZO'RU. Aynan shu joyga ZO'RU. bu yerda hozir bitta titr chiqish kerak. FILMORA ZO'RU degan u titrni keyingi darslarda yana takomillashtirib boramiz. Bu videomizda rangini, titrlarini, turli effektlarini hozir faqat audiosi bilan shug'ullanmoqdamiz. Undan keyingisi ushbu holatga mos bizda okean. Mana shunga e'tibor qaratinglar. Agar audiomizni 2 marta bossanglar, play qilib turgan joyga avtomatik tarzda joylashtirib va videoni kesib qo'yar ekan FILMORA deb. Premiere Proda shunchaki audioni bu yerda source monitorda ochib ko'rardi. Bunda eshitib ko'rish uchun beshikning chap tarafini bir marta bosib, shu so'ngra play uchun space bossak, ZO'RU. mana mishkani o'ng tarafini bosib, eng yaxshisi shu play bossak. Xo'sh. Endi eshitib ko'ramiz. Orqa fondagi mana shunaqa juda ham oshib ketgan. Buni audio yordamida tushiramiz. Audio mahsulotimizni shu yerda ozgina qirqamiz. Fade in, fade out ni to'g'rilaymiz. Ya'ni mana bu yoqqa e'tibor qaratasizlar. Eshitib ko'ramiz endi. FILMORA ZO'RU. Hali ham orqa fondagisi baland. Buni -18 ga tushiramiz. Mana bu yerda desibelda o'lchandi, e'tibor beringlar. FILMORA ZO'RU.
-24. FILMORA ZO'RU. Hop, mana endi bunaqa okean to'lqinli joyiga okean yana bitta ovozimiz bor edi, shuni topamiz. Mana wave peak, ya'ni to'lqinlarning ovozi. Bu yetmayotgani uchun buni kopiya qilib shu yerga kopiya qilib yubordik. Kopiyani Ctrl C va Ctrl V yordamida qildik. Wave peak'ga ham ustiga 2 marta bosamiz, audio gain'ini pastroq tushiramiz. -23. Bunga ham -23 qilib qo'yamiz. Bu wave peak boshlanishiga ozgina fade in beramiz. Ikkinchisiga esa keyingi videoga o'tayotgani uchun sal fade out. Eshitib ko'ramiz. Ovoz silishgan pasov ketib qolibdi. Buni -15, 12 qilamiz. Eshitib ko'ramiz. Hop, endi bu yerda shahar ovoziga, shahar ko'rinib turgani uchun uzoqdan bunaqa shahar ovoz effektini qo'shib yuboramiz. Ushbu joyga olib kelib Ctrl B ni bosib kesamiz, kerak joyini olib tashlaymiz. Hop, buni ham minusini sal tushiramiz. Fade in ozgina beramiz. Fade out beramiz, ya'ni e'tibor berayotgan bo'lsanglar, mana bitta audio mahsulot pasayyapti, ovoz ikkinchisi balandlashyapti. Shunda orada nima deydi, bir-biriga moslash, sinxronizatsiya deydi. Ovozlar pasayib, balandlashsa, bir-biriga mosli, quloqqa yoqimliroq eshitiladi. Eshitib ko'ramiz hozir buni. Mana bu yerda bizning effektimiz bor ekan. Boya audio mahsulotida sound effect, o'tda swoosh degani bor edi. Transition swoosh. Shuni mashtiga joylashtirib yuboramiz. Audio jemini ozgina pasaytiramiz, endi eshitib ko'ramiz. Ya'ni perihodimizga mos ovoz bo'lishi kerak. Vuk etib aytgandan keyin ovoz sal pastroq bo'lib qolibdi. Transition ovozini ko'taramiz. Perihodimizga yaxshi mos tushdi. Bunga media mahsulot o'tamiz. Okeandagi ovozni eshitib. Mana shu joyga qo'shib qo'yamiz shuni. Chig'alaylar ovozini. Bunga ham fade inini beramiz, fade outni sal oldinroq tugatamiz va audio gainni ancha pasaytiramiz, 12. Ana endi eshitamiz. Xuddi shunchaki tabiatda o'tlanish, o'rlash ovozi. Aynan shu joyga tushadi bizga. Shu yerga kelib sekin ovozini shu yerda malikini qirqib tashlaymiz Ctrl B yordamida. Va bunga ham audio gainni pasaytiramiz. Fade in, fade out. Okay. Eshitamiz.
botga ham mos bizada bitta ovoz bor edi, tropicalniki. Shu yerdan boshlab belgilab oldik. Tropical, ya'ni o'rmon ovozi o'xshash tipi. Xo'p, bu yoqqa bitta ham Ctrl B yordamida kesamiz. Fade in, fade out qilamiz. Audio gain sal pasaytirib, okey, eshitib ko'ramiz. Botga ham boyagi bizani beri xuddi ovozi tushar ekan. Hop, qani transition ovozni botga joylashtiramiz. Botga buni aytamiz. Mana ovozni ham joylashtiramiz. Ham boyagi va bizani o'tlarning ovozini ham botga joylashtiramiz. Mana kopiya qilib tushirib oldik. Ya'ni kak o'tlar ovozi chiqib tursa ham o'rmon ovozi, ham odam o'rmonda kezib yurganda o'tlardan ovoz chiqayotgandek bo'lib turadi. Cho'zamiz buni. Bitta fade in out'ini to'g'irlaymiz. Bunisini ham pastdagi video uchun kesib tashlaymiz, Ctrl B. Bunga ham fade out'ini to'g'irlaymiz. Fade in'ni ham ozgina audio gain yordamida ovozni pasaytiramiz. Ana endi eshitib ko'ramiz. Botda o'sha bizga o'tlarning ovozi ortiqcha ekan. Mana shunday kesib tashlaymiz. Mana shu yerda desert degan boya cho'l ovoziga mos narsa bor, audio mahsulotimiz bor edi. Ctrl B yordamida buni ham kesib tashlab, tugatib, fade in, fade out'ini to'g'irlab qo'yamiz. Eshitamiz. Oxirgi bunga ham tekst bo'ladi. Ushbu tekstni ham hali titrlar bilan ishlashda ko'rib o'tamiz. Shift Z yordamida biz audio bilan qanaqa ishladik, qanaqa ishlarni amalga oshirdik, ya'ni fon, audio mahsulot, oraga har xil effektlar, transitionga mos musiqalar. Agar sizlar har xil undan ham boshqacha transitionlar ishlatsanglar, transitionga mos audio mahsulot topishga harakat qilinglar. Yana ham qiziqarliroq chiqishi uchun. Ovoz tozalash bildik, ovoz yozishlarni bilib oldik, ovoz qanaqa nastroyka qilishlarini. Hozircha audio bilan ishlash FILMORAda shu edi. Keyingi darsda sizlar bilan video effektlarni boshlaymiz. Ya'ni videoga beriladigan filtrlar va overlaylar haqida gaplashamiz. Undan so'ng color correctiondan so'ng turli element va titleslarni ko'rib o'tamiz. E'tibor uchun rahmat, charchamanglar, sog' bo'linglar.